بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد طه الأمين لله تعالى الله رزالك أجن بو دنياده برچه آخرته قيامت كنه إسه فقط مسلمان لرغة رحم لي مرحمت لي الله نام اسم بلا دمك بسم الله الرحمن الرحيم نه tarjimasi bu dunyoda barchaga ham musulmonga ham musulmon bo'lmagan odamga rahimli marhamatli oxiratda esa faqat musulmonlarga rahimli marhamatli bo'lgan Alloh ismi bilan nomi bilan Al-Fiqhul Akbaru lil Imam Abi Hanifa Nu'man ibn Sabit al-Kufi radhiyallohu anhu Al-Fiqh al-Akbar aqida ilmi bo'yicha e'tiqod ilmi bo'yicha islom asoslari bo'yicha eng zaruriy dini ilmlar. Muallif Imom Abu Hanifa Nu'man ibn Sabit al-Kufi. Mavzu bugungi qisqa ma'ruzamizning mavzusi tavhid va to'g'ri dini e'tiqodlar asosi. Tavhid va to'g'ri dini aqidalar sunniy aqidalar asosi poydevori. İmam Abu Hanife aytdi. Tavhidni asosi insonni, musulmonni yuragida bo'lish kerak. Bu birinchi masala. Demak, birinchi masala. Tavhidni asosi insonni, ya'ni musulmonni yuragida bo'lish kerak. Ikkinchi masala. To'g'ri diniy e'tiqod asosi, to'g'ri diniy aqidani asosi, poydevori, negizi insonni ya'ni musulmonni yuragida bo'lish kerak. Uchinchi masala. Tavhid va to'g'ri diniy e'tiqodni asosi quyidagi so'zlarda o'z ifodasini topgan. Men Allohga iymon keltirdim. Men farishtalarga iymon keltirdim. Men samoviy kitoblarga iymon keltirdim. Men payg'ambar va elchilarga iymon keltirdim. Men o'lgandan so'ng qayta tirilishiga iymon keltirdim. Men taqdirga iymon keltirdim. Men qiyomatdagi hisobga iymon keltirdim. Men qiyomatdagi mezon tarozisiga, ya'ni insonlarning amallari o'lchanadigan taroziga iymon keltirdim. Men jannatga iymon keltirdim. Men do'zaxga iymon keltirdim. Mana shu İmam Abu Hanife rahmetullahi aleyhine yazgan birinci kitabı Al-Fiqh Al-Akbar'ını birinci dersi. Demek Al-Fiqh Al-Akbar kitabı Salaf Salih alimlerden hesaplangan. Birinci 100 yıllıkta tuğulup, usup, ilim agen. 18'te sahabanı kurgan. Muhaddis, faqih, mufassir yani hadisini yad bilgen. Küçülü muhaddis bugün Peygamberimizin so'zlari, amallari, sunnatlari bo'yicha kuchli ilmga ega bo'lgan muhaddis, fiqh diniy qonun qoidalarini, shariat hukmlarini chuqur o'rgangan olim Imom Abu Hanifa Nu'man ibn Sabitni Al-Fiqh Al-Akbar kitobi bo'yicha birinchi darsimiz. Alloh azza va jalla bu ishimizda bardavom qilsin. Davomiylik nasib qilsin, davomiy bu ishlarda davom ettiraylik. Kitobni boshlab oxirigacha o'qib, ana undan keyin sharhlar bilan tanishishni ham Alloh azza va jalla nasib qilsin.